Targetdan yana bir ajoyib loyiha. Lider 2.0 loyihasi. Bu loyiha 3-sinfdan boshlab 9-sinfgacha bo'lgan maktab o'quvchilariga mo'ljallangan. Ya'ni Lider 2.0 o'qitish loyihasi hamda Lider 2.0 maktab o'quvchilari o'rtasida musobaqa. Qarang. Demak, nimalar o'qitiladi? Ingliz tili kuchaytirilgan tartibda o'qitiladi. Matematika kuchaytirilgan tartibda, mantiqiy fikrlash, tanqidiy fikrlash, mental arifmetikasi. Ushbu kurslarni biz jamladik. Demak, ushbu kurslarni o'rgangan o'quvchi fikrlash doirasi, dunyo qarashi kengayadi. Boshqa fanlarni o'zlashtirish darajasi kuchayadi. Biz buni alohida-alohida qilib sinab ko'rdik, juda ham yaxshi natijaga berdi. Demak, biz bularni endi birlashtirib bitta loyiha qildik. Ertaga men lider bo'laman degan o'quvchilar uchun Lider 2.0 loyihasi eng zo'r loyiha bo'ladi, inshaalloh. Demak, Lider 2.0 loyihasining musobaqasi esa ushbu loyihada o'qigan yoshlar o'rtasida musobaqa uyushtiriladi va ushbu musobaqada yutib chiqqan 3 o'ringa qimmatbaho sovg'alar beriladi. E'tibor bering, sovg'alar musobaqa orqali beriladi. Ya'ni musobaqada yutgan inson sovg'aga erishadi. Bu yerda biz hech qanaqa ma'naviy qimorni ishlatmaymiz. Bu yerda o'zining mehnati bilan o'quvchilar, ya'ni yana bir narsaga e'tibor bering, mehnat orqasidan mukofotga erishishni o'rganadi. Bu juda ham muhim.